Qiyomatning kichik alomatlaridan 22-chi alomat kasratul qatl, ya'niki xunrizlik ko'payadi, qatl ko'payib ketadi. Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "La taqumu sa'atu hatta yakthura al-harju." Qalu: "Va mal harju ya Rasululloh?" Qala: "Al-qatlu al-qatl." Payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, harj ko'paymasidan, ya'ni harj ko'paymagunicha qiyomat qoim bo'lmaydi dedilar. Shunda janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan sahobalar so'rashdi: "Ey Allohning rasuli, harj nima?" Shunda Nabiy alayhi salatu va salam: "Qatl, qatl" dedilar. Qatl bu odam o'ldirish degani. Demak, bu hadisni imom Muslim keltirganlar. Endi payg'ambarimiz janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam yana bitta hadislari keladi. Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bu ham janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki, insonlarga shunday bir zamon kelib o'ldiradigan odam nima uchun o'ldiradiganini, o'ldiriladigan odam nima uchun qatl etiladiganini bilmaydigan darajadagi kun yetib kelmagunicha qiyomat qoim bo'lmaydi deganlar. Demak, janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu ummatni katta fitnalardan ogohlantirib ketganlar. Demak, qiyomatga yaqin shunday fitnalar bo'lar ekanki, birov birovni o'ldirar ekan, nima uchun o'ldiradiganini o'zi ham bilmas ekan. Bir inson kimnidir qo'lida o'lar ekan, nima uchun o'layapti o'zi? Nima uchun qatl qilinyapti? Ana shuni bilmas ekan. Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilarki, insonlarga mana shunday zamon kelmagunicha dunyo ketmaydi. Ya'ni qiyomat qoim bo'lmaydi. Faqila kayfa yakunu zalik? Sahobalar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan so'rashgan, qanaqa qilib bunday bo'ladi? Ya'niki kayfa yakunu zalikal haraj? Bu haraj qanday bo'ladi deb so'raganlarida, al qatilu val maqtulu finnar. O'ldiradigan ham uning qo'lida, vafot etadigan ham do'zaxda deganlar Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Demak, biz mana shu o'rinda bitta mohiyatni anglashimiz kerak. Bu joyda musulmon musulmonni qatl qilishligi qanchalik jinoyat ekanligi zikr qilinyapti. Ikkita musulmon bir-biriga qurol o'qtasa, qaysidir biri ikkinchisini qatl etadigan bo'lsa, ikkalasi ham do'zaxiy bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytganlar. Shunda sahobalar janobi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan so'rashgan, ey Allohning rasuli, o'ldiradigan odamniku tushunamiz, u do'zaxiy bo'lar, lekin o'lgan odamga nima bo'ldi? Ha, o'lgan odam narigi odamni o'ldirishga haris edi u ham. O'ldirmasa bu o'ldirib qo'yardi degan ma'noda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Sahih al-Bukhariyda hadis keltirganlar. Demak, musulmon hech qachon musulmonga qurol o'qtamaydi. Azizlar, buni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 14 asrdan oshiq bu vaqt bo'ldiki, mana shu hadislarni gapirib, ummatni shunday katta fitnalardan ogohlantirib ketdilar. Hazrati Usmon radhiyallohu anhu vafot etganlaridan keyin bunaqa fitnalar ko'paydi. Islom ummatini orasida shunaqa fitnalar bo'ldi. Musulmon musulmonga qurol ko'tardi. Undan keyin esa ba'zi joylarda tinchlik, ba'zi joylarda shunaqa musulmon musulmonning qonini to'kkan davrlar bo'ldi, joylar bo'ldi. Lekin biz bundan ogoh bo'lishligimiz kerak. Mana misol uchun shu asrlarimizda ham Arab bahori, Suriyada bo'lgan voqealar hammasi musulmon musulmonga qurol o'qtagan. Misol uchun buni hammamiz bilamiz.
Ana mana shunday fitnalar davrida musulmon kishini shu fitnaga kirib qolmasligini o'zi katta gap. Shu fitnaga aralashib qolmasligining o'zi katta gap. Chunki musulmon musulmonga qo'l ko'tarishidan, bir-birini qatl qilishidan ko'ra katta jinoyat yo'q dunyoda. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, ba'zi bir g'alamislar ana shu musulmon musulmonni peshonasiga Allohu akbar deb qurol o'qtab otadigan jang maydonlarini jihad deb nomlab qancha-qancha yoshlar qurbon bo'lib ketdi. Xotinlar tul bo'ldi. Bolalar yetim bo'ldi. Musulmonlarning qoni oqdi. Juda katta fitna bo'ldi. Endi qarangki, nima emish? Ba'zi bir o'sha jang maydonlariga yoshlarni tortib, kelinglar, bu yerda jihad bo'lyapti, deydigan insonlar endi aytayaptiki, biz yanglishgan ekanmiz, deyapti. Qanaqa yanglishasan? Hamma narsa ochiq oydin bo'lsa, musulmon musulmon bilan urushaydigan bo'lsa, fitna bo'laydigan bo'lsa, yosh bolalar, xotinlar vayron bo'laydigan bo'lsa, qonlar oqaydigan bo'lsa, qanaqa bilmaslik mumkin bu narsani? Shuning uchun juda ehtiyot bo'lish kerak. Fitna juda yomon narsa. Fitna shunday qo'zg'aladi, kim nima qilayotganini o'zi bilmaydi. Sahobalar davrida bo'lgan, Sifin voqeasi bo'lgan, Jamal voqeasi bo'lgan, katta-katta jannatiy sahobalar aralashib qolgan. O'shaning uchun Hazrati Tolha ibn Ubaydulloh va boshqa sahobalar aralashib qolishgan. Nima qilishini bilmagan, keyin fitna bo'lganini bilib, betaraf ekanliklarini bildirib, qurol yarog'larini tashlagandan keyin bular ham qatl qilingan. O'shaning uchun musulmon odam fitna paytida uyida o'tiradi. Shu jim o'tirishini o'zi, shu fitnaga aralashmay qolishligini o'zi nihoyatda katta baxt va saodat bo'ladi. Demak, janob Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qiyomatga yaqin fitnalar ko'payishi, musulmon musulmonni qatl etilishi ko'payishligini xabarini berganlar.